Salom, sizlar bilan Vildor va bugungi videomizda Telegram xining yangi sirlari. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Biz videoni boshladik. Demak, o'rta olingan ola biz Telegram xiga kirib olamiz va bu yerdan profilimizga bosib, bu yerdan nastroyka bo'limiga o'tamiz. Endi so'zlamalar bo'limiga o'tib, bu yerdan pastroq tushamiz va yaratuvchi Telegram messenger degani bosib turamiz. Ikki marta bosamiz va bizlarda mana shunaqa menyu ochiladi va bu bo'lim orqali Telegram xining yashirin funksiyalaridan foydalanishingiz mumkin bo'ladi.